vodiyga ketishda voha tomon ham bor post ko'rganmisizlar. Toshkentga kema bilan bir xil edi. 10 yil oldin Toshkentga necha kelaverasizlar? Demasdi xolos. Endi sizlar bitirib, endi huzur halovat ko'raman deb hamma narsam bor bo'lsa ham jinoyatchiga o'xshab o'tardim. Hayolimda hali postdagilar tush pastga deydiganga o'xshayveradi. Bunday qilib ketardi. Post kelyapti, post jim. Sho'piram tushib qolardi. Bitta pasport tekshiruvchi aka bor, uni yarimidan ichkari kirib ketadi. Yarimidan ichkariga kirib, "Opa, yaxshimisizlar, pasportingizni ko'ray" deb. Bu mashinaning ichida odam yurardi. Bitta mehmon bilan borib qopman. O'sha paytda endi men ham yosh bo'lganman. Yuring, vodiyga boramiz, ketdik, Barg'onaga boramiz debman-da. Haligi mehmon nima deydi deng, haligi pasportni rejimni ko'rib, "Men qarang, jami boshqa davlatga o'tib ketyapmizmi biz?" dedi. Hali postda turgan akaga pasportlar ko'rsatsangiz tekshirib bo'lib, oq yo'l akani ham bor, ketaveringni ham bor, pachti aytmasdi. Ketaveraylikmi siz? O'sha paytda shunaqa chehralar ishga olingan shekilli-da. Yaqinda o'zimdan o'zim o'shani eslab pastga tushdimda, postda nervim o'ynadi. Mana propiska dedim. Aka turgan ekanda, mana pasport dedim. Nima to'smayapsiz dedim. Nima ko'ring endi dedim. Nima endi bunaqa hamma joy-joyligida ko'rmayapsiz. Desam, aka mayli-yu, meni adashtirdingiz shekilli, men patr sotaman aka aytadi. Yana bitta o'tik deydigan bo'lib ketdik. Muomalalarni qarang, uni ustiga gaylarimiz ham rahmat. Yo. Aka hujjat ko'rib, yo'q, hujjat kerak emas. Men o'zim prosta turibman.